Assalomu alaykum azizlar, mana ko'rib turganlarda 200 tali Land Cruiser Toyota rusumli avtomobilimizni oldi oynasiga himoya plyonkasini qo'yib beramiz. Bu plyonkamizning nomi Stack Dynaflex. Juda ham zo'r plyonka ekan. Bu plyonkamizni qoplashdan maqsad bu oynamizga har xil shikast bo'lmasligi uchun toshlardan himoya qiladi va undan tashqari boshqa narsalardan oyna artishi o'sha ham chizadi, o'shandan ham himoya qilar ekan bu plyonka. Undan tashqari bunda yana bitta zo'r xususiyati bor, yomg'irda suv turmaslik xususiyati ham bor. Agarda kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa yoki shu plyonka kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilinglar. Ko'rib turganingizda Stay Dynaflex va shu himoya plyonkasi bilan sizlarni mashinalashtirmoq, chiroyli himoya qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.